amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot Thank you you so much for being with us, Professor Zanka. It's a pleasure to have you here at The Voice of America. Professor Zankaning 2010 yilda chop etilgan kitobi o'zbekistonda dehqonlar qanday kun kechirayotgani aynan paxtakorlar hayotiga yaqindan nazar tashlaydi a lot of people ask me that of course it's a very good question i did write a little bit in the book about how i got interested in uzbekistan as a teenager sobiq sovet davlatlari haqida o'rganganim sari o'zbekiston meni o'ziga tobora torta boshladi dedi zamka amerika ziyolilari orasida markaziy osiyo xalqlari haqida biladiganlar juda kam edi shu bois men bu sohaga sho'ng'idim deydi u 1980 yillarning o'rtalaridan boshlab mintaqa u yerdagi elatlar xususida izlana boshladi etnografik va antropologik tadqiqotlarga qo'l urdi olim qishloqda yashab aholi bilan yaqindan tanishishni uning turmushini o'rganishga qaror qildi namangan viloyatining chorbozor tumani boburkent qishlog'iga bordi shaharlar had... meni uncha qiziqtirmadi chunki boshqa sovet shaharlaridan uncha farq qilmaydi deb o'yladim qishloqlar esa o'ziga xos bir dunyo An an'ana va haqiqiy hayotni yaqindan ko'rmoqchi bo'lgan odam qishloqqa borishi kerak nazarimda u yerdagi tirikchilik bilan tanishar ekanman paxta asosiy ekin va ne'mat ekaniga guvoh bo'ldim dehqonchilik haqida ma'lumot to'plash bu paxtachilikni o'rganish degani edi shunday qilib izlanishimni paxtakorlar faoliyatiga bag'ishladim professor amerika ahliga talabalariga o'zbek dehqonini paxtakorlarini masalan qanday tasvirlab beradizahmatkash tinim bilmas insonlar lekin ularni erkin deyish qiyin ular ishning ustasi ammo mahsulot hosil ustidan biror kuchga ega emas albatta men o'zbekiston tarixi sovet davri sarqitlari haqida gapirib beraman dunyoning qayeriga bormang dehqon mirishkor o'xshash muammolardan noliydi lekin o'zbekistonda paxtachilik hukumat nazoratidagi soha bu degani dehqonlar qator cheklovlar bilan yuzlashadi ular yerning egasi emas. restricted in the kinds of activities that make you a farmer And that, that's kind of what I stress. g'arb nazarida o'zbekiston paxtazorlari majburiy mehnat maydoni dehqon davlat buyrug'i asosida paxta ekadi yetishtiradi lekin uning foydasini ko'rmaydi mana shu tushuncha qanchalik haqiqat The I that is sort of yes and no paxtakor borki paxtani majburan ekadi aslida undan nafratlanadi deyish haqiqatga ko'z yumish bo'ladi bu noto'g'ri paxta bu ularning hayoti ularni boqadigan ekin turmushda undan keng qo'llanishadi paxta tolasidan tortib g'o'zapoya va chigit yog'igacha to'g'ri paxta davlat nazorati ostida yetishtiriladi paxtakorning imkoniyatlari cheklangan erkinlik berilgan taqdirda paxtakorlar yanada yaxshiroq hosil olgan uning rohatini ko'proq ko'rgan bo'lardi davlat talab qilmasa odamlar paxta ekmaydi deyish noto'g'ri rassazanka musulmon o'zbek qishlog'idagi hayot kommunizmdan keyingi paxtachilik deb nomlangan kitobida dehqon g'ururi va qadri mirishkorning yerga nisbatan mehri qanchalik kuchli ekani haqida hikoya qiladi o'zbekiston tarixi haqida yozar ekan paxtakorlik avloddan avlodga o'tib kelayotgan odat ekaniga urg'u beradi respublika shirin mevalari mazali sabzavotlari bilan tanilgan dehqonchilikda shubhasiz ularning ham o'rni va ahamiyati katta nima yetishtirish fermerning o'ziga havola bo'lishi kerak deydi olim I mean i think there's no doubt about that beause um... as I've been doing over the years, talking about, well, why Why don't don't they they grow grow more more grain? fruits and vegetables? paxta global miqyosda xaridorgar mahsulot eksportdan katta foyda keladi uni qanday yetishtirishni biladigan odam albatta bu yo'ldan boradi o'zbekistonda dehqonga erkinlik berilsa o'zi biladi nima qilishni balki kimdir yerining bir qismiga paxta qolganiga sabzavot va don ekar kimdir faqat paxtachilik qilar yaxshiroq navlaridan ekar o'zbekistonda dehqon hukumat bosimni olsa paxtadan yuz o'girmaydi buni ishonch bilan aytishim mumkin Rasul Zanga tahlilicha o'zbekistonda boy dehqonni uchratish qiyin masalan paxtakorning daromadi mehnatiga arzimaydi deydi u tirikchilik juda qiyin Well, um, it's it fundamentally it's the fact that they don't make a lot of money yerni parvarishlash urug' ekib ekinga qarash o'g'it solish va hosilni yig'ishtirib olishgacha jarayon juda mashaqqatli ikkinchidan suv muammosi bor paxta ko'p suv talab qiladi paxtakorda ko'p hollarda tanlash imkoniyati yo'q odamlar yo'lini topishga bir amallab daromad qilishga harakat qiladi lekin omadi chopmasa zarari ularni xonavayron qilishi mumkin dehqonlarni fermer desangiz o'zlari kulishadi bilamiz haqiqiy fermer kim ekanini masalan amerikada biz qora dehqonmiz xolos deyishadi olim deydiki dehqon yer egasi bo'lsa ham barcha muammolar hal bo'lmaydi yer taqsimoti va nazorat qonun ustuvorligi va adolatni ta'minlash bularni eplash oson emas respublikada bu borada ko'p izlangan mutaxassislar bor deydi rassl zanka shunisi aniqki qishloq xo'jaligi tub islohotlarga muhtoj hukumat amaldagi siyosat va tashabbuslar ish bermayotganini tan olish kerak lekin o'zbekiston hukumati dehqonni qadrlashini qayd etib keladi dehqonlarimiz xalqni boqadi degan gaplar tez tez quloqqa chalinadi aslida esa eng ezilgan qatlam bu dehqonlar deydi amerikalik tadqiqotchi o'z ko'rgan bilganlariga asoslanib yeah i mean i've, I've always felt that uh, there's not a very healthy relationship between people who hold power and people who have no power o'zbekistonda hokimiyat oddiy xalq ko'ngliga qaramaydi o'zbekistonda yashab real hayotga guvoh bo'lib shunday xulosaga keldimki dehqonni hurmat qilishmaydi uning dardini tinglashmaydi agar mana shu munosabat yaxshilansa qishloq xo'jaligi oldinga siljiydi lekin prezident islom karimov yurt kezib dehqonlar bilan uchrashganida ularning qo'llari ko'ksida rahbarga qilayotgan ishlari uchun rahmat aytishadi ammo shaxsiy suhbatlarda odamlar dehqonchilik qilish bag'oyat qiyin ekanini, farzandlar zorda ishlashni emas boshqa mamlakatlarga borib mehnat qilishni ma'qul ko'rayotganini aytishadi agrar firmalar davlatdan yerni uzoq muddatga ijaraga olgan bizneslar dehqonlar bilan shartnoma imzolab ularga maydon beradi olingan daromadni dehqon bu firmalar bilan bo'lishadi orada vositachilar va ko'zga ko'rinmas dallollar ham o'z haqqini talab qiladi dehqon huquqsiz adolatga qo'li yetmaydigan bechora shaxs deydi amerika ovozi bilan gaplashgan insonlar ular kamera oldida hatto telefonda bu borada so'zlashga qo'rqadi qishloq xo'jaligi bo'yicha qonun tartib degan narsalar bor deydi rassl zanka ammo amalda bu soha mahalliy mansabdorlar boylar va tanish bilishi bor odamlar ixtiyorida hosil yaxshi bo'libdi mana nega zarur vositalar sotib olmayapsizlar deb so'raganingizda odamlar javob berishga qiynaladi korrupsiya shu qadar chuqur ildiz otganki odamlar tizimdan umidini uzgan shikoyat qilib qayerga boramiz deyishadi qo'rqishadi bundan rahbarlar kelganida yaxshi kiyinib uning oldiga chiqib minnatdorchilik bildirayotgani afsuski ular haqiqatda zamondan rozi ekanini anglatmaydi o'zbekistonda dehqon uyushmalari ular manfaatini himoya <imitation> qilayapmiz degan tashkilotlar <imitation> <imitation> bor Russell raszankaning kuzatishicha ular biror kuchga ega emas. I think that really knowing, you know, what the farmers want bunday uyushmalar samara berishi uchun sizga siyosiy erkinlik kerak faol fuqarolar bir davrada o'tirib muammolarni erkin muhokama qila olishi dehqonlar erkin fikr almashib amaldagi siyosatni savolga tuta bilishi kerak dehqon fikrini aytishga qo'rqadi uning ahamiyati yo'q deb o'ylaydi ular sizga ochiq aytmasada hayoti va yuzlashayotgan qiyinchiliklariga qarab uning dardini tushunish mumkin nazarimda o'zbekistonda dehqonlar hukumat ularga yordamni oshir shu bilan birga zarur erkinlikka ega bo'lib hosilning rohatini ko'rishni xohlaydi bozor iqtisodiyoti nima ekanini ular shunda yaxshiroq tushunadi va foydasini biladi tashqi dunyo xususan amerika o'zbekiston xalqiga yordam bermoqchi bo'lsa dehqonni quvvatlasin deydi olim dehqoni yaxshi yashagan el to'q bo'ladi deydi u bu umumbashariy tushuncha fermerlar tajriba almashishi dunyo ko'rishi uchun imkoniyat berish kerak deydi rassul zanka ming really to'qqiz yuz to'qsoninchi were... yillar boshida bo mustaqillikka erishilgandan keyin dehqonlar almashinuvi fermerlar tajribasini oshirish bo'yicha qator programmalar yo'lga qo'yilgan edi men o'zim o'sha paytlarda bu dasturlarni yaqindan kuzatganman va samara berganiga guvoh bo'lganman afsuski ular kamayib ketdi amerikalik fermerlar o'zbekistonga borgan u yerdan bu yerga kelishgan oradan yigirma yil o'tib mana shunday tashabbuslar ko'zga ko'rinmayapti buning uchun siyosiy iroda va ruxsat kerak o'zbekistonda well, dehqonlar o'ziga xos siyosiy kuchga ega bo'lishi o'z manfaatlarini himoya qila olishi va hukumatga konkret tavsiya talablar bilan chiqa olishi uchun nima qilish kerak I think obviously what it would take is they'd have to be able to form a political organization, and they'd have to. <laughs> uyushish erkinligi kerak amaldagi siyosatni bemalol tanqid qila olishi kerak taqib ki, va qamoq xavfi bilan yuzlashmasligi kerak afsuski o'zbekistonda vaziyat bu talablarga javob bermaydi partiyani hukumat emas fuqarolar mustaqil ravishda tuza olishi kerak hukumat esa bu partiyalardan kelayotgan tanqidni konstruktiv qabul qilishi javob berishi ular bilan muzokara qilishi kerak o'zbekiston hukumati hammamizga ma'lumki tanqidga toqat qilmaydi islom karimov va uning ma'muriyatiga nisbatan kuchli e'tirozlardan biri shuki paxta majburiy mehnat evaziga teriladi rahbariyat buni hashar deb atashi mumkin lekin odamlar terimga majburlab olib chiqiladi rasozanka masala murakkab deydi o'zbekiston jamoatchiligi uchun bolalar paxta terishi dahshatli fojia emas deydi u o'z kuzatuviga tayanib bu shu qadar azaliy odatki ko'pchilik farqini tushunmaydi deydi olim haqqini to'lasa terimga chiqadiganlar ko'p odamlar tahdid ostida emas o'z xohishi bilan paxtaga chiqishi uchun sharoit o'zgarishi kerak deydi rasul zanka it's a very serious issue and i certainly think the state should do a lot more to make sure it's not happening and they're not closing down schools taraqqiy etaman degan jamiyat taraqqiyotdan qo'rqmasligi kerak qo'l mehnatidan texnologiyaga o'tish uchun nima qilmoq lozim mana shu haqida jiddiy o'ylanish zarur hukumat bu sohaga ko'proq sarmoya kiritishi har bir so'm ko'zlangan maqsad uchun sarflanishini ta'minlashi zarur bu esa vijdonan ish ko'rishni talab qiladi if the state is serious about dehqon paxtakor hayoti yaxshi bo'lsin desangiz bolalar va kattalarni majburlab dalaga olib chiqmaysiz tan olish kerak buni i think that's pretty obvious to anybody who's concerned about development in the world thank you thank you souc thank you for having amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai